ana do'stini bugun kuzatib yapmiz, xudo xohlasa yaxshi niyatlar bilan, xudo xohlasa kuzating osanmi Nodir, mana do'stim asosiy roldagi odam, mana hammaga assalomu alaykum. Mana hozir trenirovkani tugatdik, narsalarimizni kiyib hozir samolyotga jo'nab ketamiz Amerikaga, xudo xohlasa. Xudo xohlasa professional boksga, u yoqda ham xudo xohlasa O'zbekistonimiz bayrog'ini baland ko'tarib, sizlarni xursand qilib, muxlislarni, xalqimizni, bayrog'imizni baland ko'tarib, o'sha yerda ham xursandsiz bo'lsa yorug' yuzlarda qaytish nasib qilsin hammamizga. Doim duoda bo'linglar, bizlar har doim g'alaba qilishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa bir yildan keyin jahon chempioni bo'lib do'stimni sog'inib qolaman, kamarlari bilan kutib olamiz, xudo xohlasa. Omad,